Aldama manım, yana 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 bayayrap. Aldama manım, yana daya daylap. Aldama manım, çonu çonu mu çonu ma faylap. Aldama manım, aldama manım. Ha, aldashni nafaqat insonlar, balki qo'limdagi oddigina buqalamun ham yomon ko'radi. Shuning uchun aynan bizning dasturimizni qahramonlaridan biriga aylangan. Assalomu alaykum. Siz Zo'r TV da Aldama meni loyihasini tomosha qilyapsiz. Barchaga xayrli oqshom. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Bugungi mehmonimiz so'nggi paytlarda biroz san'at olamida yangilik yaratmay qo'ygan ijodkor Otabek Mutalxo'jayev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Kayfiyat yaxshi, ozgina anaqa bor. Qo'rquv bor. Qo'rquv bor-da. Aziz tomoshabinlar, shu o'rinda dasturimiz bosh homiysini eslatib o'tamiz. Bu Akai City, Toshkentdagi baland va betakror modulga ega bo'lgan uylar. Yana bir homiyimiz Lalaku savdo belgisi. Bolajonlarimiz uchun ishonchli tanlov. Hamda dasturimizni musiqiy bezaklar bilan boyitayotgan Asadbek Hamdamov boshchiligidagi Amor Band guruhi. Otabek Mutalxo'jayev, 5 ta savol. Har holda har bir savol mishmishlarga yo'g'irilgan. Ular haqiqatiga ega. Lekin sizni tanlovingiz bor. Haqiqatni gapirmasdan jasorat ko'rsatishingiz mumkin. Birinchi savol. Otabek Mutalxo'jayev umuman mishmish qilishni yaxshi ko'radi. Oxirgi paytlar men mishmish qilishni jo'nchalik yaxshi ko'rmayapman. Yaxshi ko'rmayapsiz. Oldin ko'p bo'lgan. Lekin ko'plab aktrisalar bilan gap-so'z bo'lgan siz haqingizda. Kim bilandir sevishdi, kim bilandir to'yi bo'ldi, kim bilandir esa boshqa. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda aynan o'sha aktrisa bilan bo'lgan ishqiy munosabatingiz so'ralganida ham siz bunga javob bergansiz va aynan mana shu aktrisa sizga qo'ng'iroq qilib, nimaga o'rtamizdagi munosabatlar haqida hammaga xabar berdingiz deb ranjigan ham. Xo'sh, bizga aynan ishqiy munosabati bo'lgan ikkita aktrisangiz nomini sanab bering. Javob bermasa shart bajarasiz. Shunga borishga to'g'ri keladi. Borishga to'g'ri keladi. Yo, nima qo'rqasizmi? Yo, shartni bajara qolaylik. Ochib ko'ring, marhamat. Yo, yo, shoshmay, shoshmay. Ketish yo'q. Yo'q-da. Afrika o'rmonzorlarida yashaydigan tish kovlagich, ya'ni zubachiska, ya'ni palchik nomi bilan mashhur bo'lgan hasharot. Juda ham yopishqoqligi bor. Va agarda uni mahkamroq ushlasangiz, chaqish ehtimoldan xoli emas. Nima? Boshladik. Tez yordam chaqirib qo'yganmisizlar? Qani ketdik, olqishlab turaman. Yuring, nima desa yo'q lekin. Bismillah. Dovdi sharmanda qilma. Olamiz, olamiz. Oling, oling.
Reurke tot sigure. Hamas joyda. İlonda korkuyorsun. İlondan korkmayayım ben, lekim lan bu nersi. Kelek, boyunca taşı bana. Kelek. Bu boğma ilon. Ooo! Doğru sana! Kuşu beri vattı, endi kuşu beri vattı. O lesmanı ne yatırırsın mı? Kelek. Otabey Mutal Xo'jayev 2007-yil. U paytda O'zbek Navo estrada birlashmasi bo'lardi. Aynan sizni xonandalik huquqidan mahrum qilgan. Ya'ni taqiq olgansiz. Ko'pchilik hamdardlik bildirgan. Sizning ustingizdan kulganlar ham bo'lgan. Shunaqasi bo'lganmi? Xo'sh, albatta. Nima uchun Otabek Mutal Xo'jayevni litsenziyasi olib qo'yilgan? Endi bu narsa to'g'risini aytsam, bu 8 oylik taqiqda turganmiz. Bu hech qaysi san'atkor do'stlarimizga ma'ruva ko'rmas edim bu narsani. Hali savolim tugamadi. Davlat hokimiyatiga molik bo'lgan insonni to'yiga bormagansiz va aynan uning buyurtmasiga binoan sizni litsenziyangiz olib qo'yilgan. Bu haqida gapiradigan bo'lsam, hozir to'g'risini aytsam, juda ham chuqurlashib ketamiz. Yo'q, chuqurlashmaymiz. Bilasizmi? Hozir bizda zamon boshqacha. Bizda shaffoflik hukmron. Xo'sh, aynan o'sha inson kim? Balki hozir u inson kabi mansabdor shaxslar hokimiyat tepasida yo'qdir. Yo'q, insonlar hokimiyat tepasida yo'q, lekin to'g'risini aytsam, men siyosatga aralashish xohlamayman. Tushunmadim, yana shart bajaramizmi? Xo'sh, nima qilamiz? Haqiqat yoki jasorat? Bu haqida gapira olmayman, to'g'ri. Kimligini aytishga qo'rqasizmi? Siyosatga aralashgim kelmayapti, to'g'risi. Qani ketdik. Madagaskardan keltirilgan tarakanlar. Bularni 10 tasini ikkinchi idishga olib o'tasiz. Ehtiyot bo'ling, biz doim ogohlantiramiz. Mana bu mo'ylov agarda tepaga qarab tursa, u demak sizni chaqishga harakat qiladi. Ehtiyot bo'lasiz. Boshlaymiz. O bu neydi ki? Second!
Olqishlab qo'yamiz. Uchinchi savolga o'tamiz. Hayotingiz u qadar bir ravon ketmagan. Bir mishmishdan qutulgansiz, ikkinchisiga tutilgansiz. Ikkita aktrisa bilan bo'lgan mishmishlardan keyin siz bir xonanda bilan duet kuylagansiz. Aynan ushbu xonandaning eri mavhum. Endi kimligini hammadan yashirib keladi. Umuman olganda mana shu xonanda bilan bo'lgan duetingizdan keyin uning farzandlari sizdanmikan degan shubha gumon xalqda paydo bo'lgan. Aynan mana shu xonanda kim? Farzandlarining otasi rostdan ham sizmisiz? Bu savolingizga lekin o'zi kim bilan duet etgansiz? Mazaqib javob beraman. Ha, yo'g'i. Farzandlarning otasi sizmisiz? Farzandlarning otasi farzandlarning otasi emasman-u, lekin shunaqa gap so'z bo'lganmi o'zi? Gap so'z bo'lgan-u, lekin duet etgansiz. Yo'q, to'xtang. Mana shu farzandlarning otasi sizmisiz deganda qanaqa qabul qilgansiz? Bu savol ko'p bo'lgan, juda ham ko'p marotaba. Nima? Haqiqatmi, jasoratmi? Yo, men haqiqatni aytaman. Jasorat qilishdan charchadim, to'g'risi. Aha. Eshitamiz. Bu Nilufar Usmonova. Kim? Nilufar Usmonova. Lekin bitta narsani aytib qo'yish kerak. U farzandlarining otasi emasman lekin. Qaysi biriga ishonaylik? Duet etganmiz. Haqiqatda shunaqangi mishmishli bo'lgan. Hamma joyda bizdan so'rashardi. Qaysi viloyatga borsa, albatta so'rashardi. Nima bo'lgan o'zi? Nimalar bo'lgan deyishardi. Oo, o'zi nimalar bo'lgan? Ishtama bo'lmagan. Aha. Hech o'rtada qanaqa munosabat bor? Munosabat? Do'stona munosabat. Aha. Bo'ldi. Biz 4-chi savolga o'tamiz. Tayyormisiz? San'at shunday bir olamki, unda agar ijoding bilan qaynamasang, qozonning tagiga cho'kib qolasan. To'g'ri. Agarda ijodni yengil-yelpi qilsang, bachkana xonanda yoxud bugun xalq orasida qo'shiqlari u qadar qabul qilina olmayotgan 5 ta xonanda nomini ayting. Jasorat haqiqat. Qimayla, men hali yashashim kerak. Yozgina bo'lsa ham, siz jasoratni tanladingiz. Jasorat ko'rsatish mana shunaqa bo'pti. Bu Afrika changalzorlarida yashaydigan, O'zbekistonda umuman uchramaydigan xavfli qora chayon. Chaqqanda 5 soniyada sizni asfalasofinga jo'natadi. Nima qilamiz? Nima? To'g'risini aytsam, hozir butun umr qo'rqqan narsamni ko'zimni oldimga olib kelib qo'ydingiz-da. Biz 5 ta ijodi bilan bugun o'zbek san'atining saviyasini tushirayotgan ijodkorlarni nomini, kimligini bilmoqchimiz. 5 ta xonanda. Eshitamizmi? Keling, o'tirib olib xotirjam fikrlashib gaplashamiz. Yuring. Xotirjam gaplashamiz, lekin men buni ham tushib olgim kelib ketyapti-da. Keling, bundan voz kechamiz va o'tirib biz kimlar ekanligini tilga olamiz. Qani ketdik. Mana bu qarsaklar oldinda sizga. Xo'sh. 5-chi savolga o'tamiz. O'tamiz. Otabek Mutalxo'jayev. Bugungi kunda shunday bir mishmish yuribdiki, aynan siz oilangiz haqida ma'lumotni yashirasiz. Ya'ni qanday holatdasiz? Bo'ydoqmisiz, uylanganmisiz? Umuman hech kim bilmaydi. Lekin eshitishimizga qaraganda bir mashhur aktrisa bilan noqonuniy nikoh qayd qilib birga yashab yurgan ekansiz. Aynan ushbu aktrisa kim?
Qiziq mi sizlarga? Shaxsiy hayot haqida hech qatta gapirmaganman-da. Aha. Bugun ham gapirish niyatim yo'q. Xolasiz men sizga osonroq bo'lish uchun men aktrisalar nomini birin-ketin sanab beraman. O'sha oldingi chiqqanidan boshlab hozirgi yangi chiqqanigacha. Keyin variant tanlaysiz. Sanab berishingiz kerak emas. Ha, siz aytmoqchisiz. Yo'q, aytmayman. Demak, bor shunaqasi. To'xtaymiz, shunday qarab kelaymiz maligina. Yo'q, yo'q, shoshmang. 1 minut. Yo'q, yo'q, yo'q. Unaqasi ketmaydi. Hozir yo kimligini aytasiz. 1 daqiqa ko'ring. Bitta ko'ring. Yo'q, yo kimligini aytasiz, yo shart bajarasiz. Yo'q, men o'shanga qarab aytdim. Yo'q, yo'q. Xo'p deyim bir marta. Yo'q, unaqasi ketmaydi endi. Shuncha mana gapirdingiz, xo'p deb o'tirdim hammasiga. Endi bir marta xo'p. Yo'q, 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 unaqasi ketmaydi. Yo'q, bir marta xo'p. Kim qaysi aktrisa? Kim? Kim bilan yashab yuribsiz? Bu haqida umuman gapirgim kelmayapti. Unda ketdi. Olqishlar turamiz. Yuragimni yomon qo'rqoqsizlar, boris. Chayon bilan bir xil-ku, ham chaqzi o'ldiradi, voy. Nima qilish kerak, xo'p? Olib bu idishga o'tkizasiz. Buni menga bering. Hozir mana bu kameraga qarang. Agarda ko'rsatuvda har qanday ko'ngilsiz holat bo'lsa ham, o'z aybim bilan bo'ladi desiz bo'ldi. Marhamat. Siz bugun don olishib yurgan, yashirin tarzda yashab kelayotgan aktrisangizni kim ekanligini bilish ham bizga qiziq. Qiziqmi? Qaysi biri? Bu yoki u? Yoki achchiq haqiqat, yoki achchiq zahar? Olasizmi? Bilmasam endi. Olasiz, shoshmang. Osiz, mana bu kamera sizni kutyapti. Tasvirchimizni ko'ryapsizmi? Yaxshimisizlar? Aha. Undan rozi bo'linglar. Men ham roziman. Boyliklaringiz qayerda? Aytmayman. Yo, ko'rsatuvdagi har qanday ko'ngilsiz voqea o'z aybim bilan bo'ladi. Marhamat. Yo, endi nima? Hozir bunaqa deysh ham noto'g'ri-ku. Ko'rib turishga yetib tursizlar-ku. Yuragingiz qaysi tomonda qoldi? Yurak tushib qoldi oyog'im tegdi. Mana shunaqa ko'rinyapti. Oyoq. Qilyapti-ku. Slaydor bo'lasizlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Unda tasvirga olishni to'xtatamiz. Hurmatli operatorlar, rejissor, mana eshityapsizmi? Ko'rdinglar mana mana shu bular aybdor bo'ladi shaxsi. Sizlar ko'rib turibsizlar. Agarda hozir mana shu tarantumni olayotganingizda, xudo ko'rsatmasin nimadir bo'lib qolsangiz, o'sha aktrisaga nimadir javob beramiz-a? Xo'sh, kamera kutyapti sizni. Bitta harakat qilib ko'ringlar. Kamera kutyapti sizni. Bo'ldi, o'zim olaman dedim, o'zim olaman. Aybdor? Aybdor o'zimman. Qani ketdik. Ketdik. Otabek, oddiy holat emas.
Hayotingiz hal bo'lyapti hozir. Yo'qqa, yo'q, Otabek. Tishi bor ekan, tishi, tishi bor ekan. Bo'ladi. Yoki o'sha aktrisa kim? Bizga u ham bo'ladi. Otabek Mutalxo'jayev. Har holda 5 ta savol ortda qoldi. Ularning yarimi haqiqatini topgan bo'lsa, yarimi jasorat bilan sizni siyladi. Xo'sh, ko'rsatuv haqida fikrlar qanday? To'g'risini aytsam, men YouTube'da ko'rganimda ko'rsatuvni menga jo'na qiyin ko'rinmadi. Ha, juda ham mazza qilib tomosha qiladigan ko'rsatuv bo'lgan. Mazza qilib. Yetar. Lekin bu yerda o'tirgan odamga qiyinroq ekan. Aha. Endi hayotda shunaqa narsalar borki, etiladigan narsalar bor, etilmaydigan narsalar bor-da. Lekin bilasizmi, bir narsaga qiziqyapman. Aynan o'sha aktrisa hali ham kim? Jasorat ko'rsatib qo'ydik-ku, endi aytmaymiz. Xo'sh, ko'rsatuv va unga beriladigan baho qanday? Ko'rsatuv muallifiga rahmat, zo'r. Ko'rsatuvlarda bitta narsa bor, bir tekislik bor-da. Aha. Bir xillik ko'pdi. Aha. Bu yerda odam hayajonlanyapti. Aha. Butun tana ishlayapti. Aha. Eng asosiysi yurak ishlayapti. Aha. Adrenalin ajratib chiqyapti. Adrenalin ajratyapti. Aha. To'g'risini aytsam, men hozir bu ko'rsatuvdan keyin ertalabgacha bemalol borib ijod ham qilaman, ish ham qilaman. O'zingizda ishonch ortdi. O'zimda ishonch ortdi hamda kuch keldi. Vo. Sizga rahmat. Vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun tashakkur. Shu o'rinda aziz tomoshabinlar eslatib o'tamiz. Dasturimiz bosh homiysi AKCC Toshkentdagi baland hamda mahobatli uylar. Yana bir homiyimiz Lalaku savdo belgisi. Bolajonlarimiz uchun ishonchli himoya vositasi, onajonlarimiz uchun to'g'ri tanlov. Dasturni tasvirga olishda yaqindan yordam bergani uchun Aiko kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Dasturda musiqiy bezaklarni berib turgan Asadbek Hamdamov boshchiligidagi Amor Band guruhi edi. Biz ro'parosa bir haftadan so'ng 19:30 da mana shu telekanalda, mana shu o'rindiqlarda ko'rishguncha deymiz.